Manan va nihoyat uchoqlarimiz ham stajkalari ham bitdi. Uchoqlar ishlatishga tayyorman do'stlar. 3 kishining 4 kunlik xizmati mana shunday holatga keldi uchoqlarimiz. Uchoqlarimiz qurilgan joy Termiz shahar 40 yillik 9-chi brigadda Hoji bobomizda xonadonida mana shu uchoqlar qurildi. Ilohim yaxshi kunlarga xizmat qilsin uchoqlarimiz. Xuddi mana shunday o'choqlar niyat qilganlar albatta laykni ayamasdan bosamiz do'stlar. Hammaga rahmat, sog'-salomat bo'lsizlar, bizni kuzatishda davom eting. Xo'sh aziz do'stlar, o'choqlarimiz bitdi. Mana oldingi videoda kafelga qadar tayyor holatini, qurilish jarayonlarini ko'rgan bo'lsangiz, endi mana bugun obsha 4-chi kun. Hozir yerini stajkasini qilamiz. Undan oldin syomkamizni qilib olaylik dedik. Uchoqlarimiz 125-talik, bitta 30-talik va bitta 60-talik qozonga 3ta uchoq. Va mana yerda 14-talik nonga non yopiladigan tandirga mo'ljallangan uchoqxonada 480 uzunligi, mana shu yerda 120 eniga aytib o'tgan qozonlarimiz va tandirimiz joylashgan. Bu o'choqlarimizda kafellarni so'raganlar bo'lsa, mana xonadon egalarini aytgan razmerlarda qayerga ter degan bo'lsa, shu holatda terilgan kafellarimiz 11 kvadrat mana shu kafel ketdi mana shu holatiga 11 kvadrat kafeldan va kafelimizning kvadrati 55 ming so'mdan olingan 6 xalta, ya'ni 5.5 xalta kafelniklay, 1 xalta sement. Shu aralashma va bitta 1 kilolik fuga bilan shu holatga keldi kafelarimiz va 12.5 metrlik ugaloklar mana ugullarga yopishtirilgan. Ostlarga video obzorini ham ko'rsatib o'tib ketaman. Marhamat, ko'rishingiz mumkin. Kanalimizga yangilar albatta obuna tugmasini bosing, videolar yo'q etgansa like tugmasini bosib bizni qo'llab-quvvatlashda davom eting. Qanday fikrlar shu ishimiz yuzasidan to'g'risi agar kommentariyada yozib qoldiring do'stlar.